toqatimiz ko'tarmaydigan sinovlarni bermagin. Sen bermasang beruvchi yo'q. Allohim, o'zing rahim qilgin ilohim. Senga muhtojmiz. Sen biz mehribon Robbimizsan, bizni xoliqimizsan, sen bizni roziqimizsan. Allohim, o'zing rahim qilgin, gunohlarimiz sababli bizni balolantirmagin. Allohim, qahatchilikdan, ocharchilikdan, suvsizlikdan, har xil yerdan, osmondan keladigan balolardan o'zing saqlagin ilohim. O'zing adashtirmagin, senga doim tavba qilamiz. Tavbalarimizni qabul qilgin. O'zing Qur'onda ana tavvobur rohim degansan, men mehribonman, tavbalarni qabul qilaman degansan. O'zing rahim qilgin. O'zing tavbalarimizni qabul qilgin ilohim.